Assalomu alaykum, hurmatli musiqa darsi ko'rsatuvining muxlislari. Sizlar bilan yana bugun 3 sozda kuylar o'rganishda davom etamiz. Bugun sizlar bilan yangi kuy, turkmancha kuyini o'rganamiz. Turkmancha kuyimiz si minor gammasida chalinadi. Demak, si minor gammasini bir eslab olamiz. Si minor gammasi yuqorida joylashgan sanaganimizda 3-sim, la simidagi si notasidan boshlanadi. Demak, si minor gammasi si do diyez re. Fa diyez sol la si do diyez re mi fa si la si si la sol fa diyez mi re do diyez si la sol fa diyez mi re do diyez si. Demek si minor gammasi. Mana shu barmoq bosish qoidalari chanlarda eslab oldik. Demak, turkmancha kuyimiz ham si minordan bo'lganligi uchun mana shu barmoq bosish qoidalariga rioya qilgan holda shu barmoq pozitsiyasi bo'yicha chanladi. Demak, turkmancha kuyini sekin tempda chalib beraman. Turkmancha kuyini sekin tempda shunday chalinadi. Endi buni barmoq bosish qoidalarini haqida tushuncha berib o'tsam. Demak, turkmancha kuyi si notasidan boshlanadi, si minordan bo'lgandan so'ng. Demak, si notasi la simidagi ikkinchi parda ikkinchi barmoq. Si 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 do si la. Demak, si ikkinchi parda ikkinchi barmoq, do diyez to'rtinchi parda to'rtinchi barmoq la simida. Si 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 do si la la ochiq. Takrorlaymiz. Si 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 do si la si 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 do si la re do si do si la. Demak re la sim pastidagi re ochiq sim re do si do diyez. 4-chi parda 4-chi barmoq la simida re do si si la simida 2-chi parda 2-chi barmoq re do si la do yana o'sha do diyez la simidagi 4-chi parda 4-chi barmoq si esa 2-chi parda 2-chi barmoq. Takrorlaymiz re re do si la re do si la. Notamızda repriza kelgan, repriza. Repriza belgisi bu oldingi chiziqcha ikkita nuqtali belgi. Bu oldingi o'sha ta'kidni yana qaytarish. Oldingi qo'yilgan reprizadan keyingi reprizagacha yana takrorlash degan belgini bildiradi. Yana o'sha birinchi qo'yilgan reprizadan ikkinchi reprizagacha takrorlaymiz. Si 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 do si la si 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 do si la re do si do si la re do si do si la. Mana shu yergacha o'rgandik. Endi davomi re mi fa mi re. Demak re ochiq sim, la sim pastidagi re ochiq sim. Re mi fa mi re. Re mi resimda ikkinchi parda ikkinchi barmoq, fa diyez to'rtinchi parda to'rtinchi barmoq. Re mi fa mi. Demak re mi ga ikkinchi barmoq, fa diyezga to'rtinchi barmoq, yana mi ga ikkiga qaytamiz.
Re mi fa mi fa. Fa diyez, dördüncü parmak. Mi, ikinci parda, ikinci parmak. Re, re açık. Re mi fa mi fa mi re. Mi re do diyez re. Demek do mu? Mi re do diyez. Do diyez re. Demek mi'ye ikinci parda, ikinci parmak resimde re açık, do diyezge dördüncü parda, dördüncü parmak resimde. Re mi tekrarlayalım. Re mi fa mi mi fa mi re mi re do diyez re re. Yine şu tekrarlanadı. Re mi fa mi fa mi re mi re do re re. Demek devamını çalamız. Si do re do diyez. Si si'ye ikinci parda ikinci parmak. Do diyezge dördüncü parda dördüncü parmak. Lasımı da re açık. Yani do diyezge kaytamız. Dördüncü parmak. Lasımı da si ikinci parmak lasım. Takrılayımız. Si do re do re do si do si la si si. Demek si la la açık bolar. Takrılayımız. Si do re do re do si do si la si si. Şu narsa takrılanır. Si do re do re do si do si la si si. Mana Türkmençe küyünü barma bası koydalar hakkında düşünce verdim. Şimdi bunu sekin tempte yana bir çal veremem. Başından ahire geç. İşte reprize koydalar ki rahaya kılacak oldu. Türkmençe köyümüz sekin demti mazında çalınadı. Bu köyümüzde üye işte barmak basış koydalar gibi rivoya qilgan holda işte simdan simga o'tish koydalar gibi rivoya qilgan holda sekin demti çalıp o'rganamiz. Ovoz sifatiga e'tibor beramiz. Bu temp köyümüz o'rgangandan so'ng qandoq tempda çalınadı. O'sha tempda çalıp beraman. Köyümüz o'rgangandan so'ng yengil sho'x tempda çalınadı. Thank you.
Maşa küyümüz organ bo'lgandan so'ng mana shunda tempda chalinadi. Bugun sizlar bilan yana bir yangi kuy o'rganamiz. Bu kuyumuz nomi Qashqarcha. Qashqarcha kuyumuz La major gammasida chalinadi. Demak, La major gammasini bir eslab olamiz. Demak, La major gammasi tepadan sanaganimizda, tepadan joylashgan simlarimizda 3-chisi La notasidan boshlanadi. La ochiq simidan boshlanadi. La si do re mi fa sol la si do re mi fa sol la sol fa di mi re do di si la sol di es fa di es mi re do di si la. Mana shu La major gammasida Qashqarcha kuyimiz chalinadi. Shu La major gammasini barmoq bosish qoidalari bilan bir xil. Demak, Qashqarcha kuyini sekin tempda chala beraman. O'sha repriza qoidalariga rioya qilgan holda. Takrarlaymiz. Davomi. Takrorlaymiz. Takrorlaymiz. Mana Qashqarcha kuyini sekin tempda chaldik. Shu repriza belgilariga rioya qilgan holda. Endi buni barmoq bosish qoidalari haqida tushuncha berib o'taman. Demak, Qashqarcha kuyimiz mi notasidan boshlanadi. Mi notasi yuqoridan joylashgan simlarning ikkinchisi mi hisoblanadi ochig'i. Mi la keyingi pastdagi sim la ochiq sim. Mi la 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 si do re mi. Demak, mi ochiq sim, la keyingi ochiq sim. Mi la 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 si si la simida ikkinchi parda ikkinchi barmoq do re mi do diyez la simida 4-chi parda 4-chi barmoq re ochiq sim mi re simida ikkinchi parda ikkinchi barmoq. Demak, takrorlaymiz. Mi la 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 si do re mi domi mi re mi fa fa. Demak, mi re simida ikkinchi parda ikkinchi barmoq. Mi re ochiq. Mi re mi fa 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 diyez. Re simida 4-chi parda 4-chi barmoq. Mi re mi fa fa mi fa mi re do. Demak, mi fa mi ga ikkinchi barmoq, fa dizga 4-chi barmoq, mi ga yana ikkinchi barmoq, re ochiq, do diyez. 4-chi barmoq la simida. Mi re mi takrorlaymiz. Mi re mi fa fa mi fa mi re do. Domi do fa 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 do demak. Do 4-chi barmoq 4-chi parda la simida.
Fa ise 4-cü barmoq 4-cü parda re simida. Demek kelasiga do fa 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 4-cü barmoqdan foydalanamiz. Do fa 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 do fa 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 mi re mi fa mi re do do mi mi ga yana o'sha 2-chi barmoq 2-chi parda resmida fa deysiga yana 4-chi barmoq 4-chi parda resmida do fa fa do fa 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 mi re mi fa mi re do do la la si la la ochiq si 1-chi parda 2-chi barmoq la simida shu joyni takrorlaymiz do fa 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 re mi re mi fa mi re do do la la si la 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 mana shu yergacha o'rgandik endi davomi endi o'sha boshidagi qismi takrorlanadi mi la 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 si do re mi o'sha mi ochiq qismda la ochiq qismda si 2-chi parda 2-chi barmoq do diyez 4-chi parda 4-chi barmoq la simida re ochiq shu o'sha pozitsiyalarda chalinadi mi la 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 si do re mi mi re mi fa fa mi fa mi re do o'sha boshida takrorlaganimizdek o'sha barmoqlar o'sha nimalar keladi do fa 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 mi re mi fa mi re do do la la si la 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 mana qashqarcha kuyimizni ham o'sha barmoq bosh qoidalari haqida tushuncha berib o'tdim endi yana bir kuyimizni sekin tempda o'sha repriza qoidalariga rioya qilgan holda chalib beraman kuyimiz o'rgangandan so'ng qandoq tempda chalinadi o'sha tempda bir chalib beraman Thank you.
Kaşkarca kuyumuz organ yandan sonra manşında yengil tempte çanladı. Demek bugün sizler bilen Türkmençe ve Kaşkarca kuyularını organdik. İşte barma başı kaydaları, on kol çap kol kaydaları hakkı organdik. Üye vazife şu kuyularımızda kaydaları rüya kılgın halde, ava sıfatı etibar vergen halde çalıp, sekin tempte çalıp organdik geliş. Sekin tempte ava sıfatını yakışılıp çıkar olsak, yine tez tempte hem yakışıp sıfatlı ava çıkar olamız. Uygeşlerini tekrarlayıp, organik geliş. Bana şunun bile bugünkü musika dersi kursatuğumuz ham, o zaman hayas geyipti. Kengi kursatuğuları görüşkünce, hayır.